Otangni dilini og'ritma, el ichida xor bo'lasan. Onangni dilini og'ritma, burda nonga zor bo'lasan. Otangni rozi qilmasang, tavbang qabul bo'lmaydi. Onangni rozi qilmasang, jannat qabul qilmaydi. Musofir Drama Style. Drama Style. Assalomu alaykum, mani mehribonim onajon. Man chidayman hammasiga, siz yig'lamang hech qachon. Hozir ancha uzoqdaman, xayol surib ovung'onman. Nima qilay, bugun sizni juda juda sog'ing'onman. Sizni qilganlaringizni ikki dunyoda ham qilolmayman. Qornimda 3 kilo toshni 9 oy ko'tarolmayman. Kammi, ko'pmi, bu hayotni qiyinchiligini ko'ryapman. Ko'zlarimda yosh bilan bugun xayol suryapman. Xohlasam agar, atrofda butun olam jam bo'ladi, lekin onajonim, sizni mehringizdan kam bo'ladi. Dengiz ko'tarilsa ham, mehringizdek bo'lolmaydi. Shayton ko'p bo'lsa ham, Allohga teng kelolmaydi. Mani tug'ganingizda siz juda yomon qiynalgansiz. 10 ta suyak singandek og'rig'ini his qilgansiz. Tug'ilgan kunimda menga hayot sovg'a qilgansiz. Kechalari oq sutingizga mehr qo'shib ichirgansiz. Oq sutingizni oqlayman, yolg'onga o'rgatmadingiz. Yaxshi tarbiya berdingiz, egri yo'l ko'rsatmadingiz. Ko'z qorachig'imdek asrayman, uyga boring sizlarni. Chunki sizlar kiprik bo'lib asragansizlar mani. Mani tug'gansiz, ona, bir o'lib, bir tirilib, tuni kun uxlamasdan beshigimni tebratib. Beshigimni tebratgan qo'llaringizni o'pib qo'y. Sog'inch rosa yomon ekan, rasmingizga qarab to'y. Rossiyada yoshlik davri o'tgan bilar. Bir xonada 15 kishi yotgan bilar. Ish yo'g'ida xalturalar tergan bilar. Oson emas musofirga, oson emas. Rossiyada yoshlik davri o'tgan bilar. Bir xonada 15 kishi yotgan bilar. Ona vatan tuprog'ini quchgan bilar. Oson emas musofirga, oson emas. Rasmingiz ushlab qo'limda, shu rasmga uyg'ondim. O'zga yurtda azob chekib, sizni juda sog'indim. Sovuq o'tib Rossiyada mana qadringizga yetdim. Oila g'amin zimmamga olib, mas'uliyatni his etdim. Mani o'ylab kecha kunduz faqat g'amimni yeysiz. Bolam, qachon kelasan deb doim yo'lim poylaysiz. Onajon, asrang o'zingiz, man qaytaman tez kunda. Yoshlamasin ko'zlaringiz, orom oling bedor tunda. Ba'zida uy tinchmikin deb yurak bag'rim tilinar. Vatan qadri volidam o'zga yurtda bilinar. Bu yerlarda pul topdim-u, topolmadim mehribon. Mana halol mehnat bilan musofirman, onajon. Musofir bo'lmagan inson musulmon bo'lmas ekan. Halol mehnat qilgan odam xor bo'lib qolmas ekan. Musulmon bo'lib tug'ilishi o'zi katta baxt ekan. Bu peshana terim bilan yig'ganlarim taxt ekan. Ko'z yosh to'kmang, onajon, hali davron surasiz. Man bir qasr quraman, siz malikasi bo'lasiz. Bu yerlarda hech bir inson siz o'rningizni bosolmas. Rossiyani katta shahari hovlimizga teng emas. Qarang, pul ishqida musofir bo'ldim mana. Bilsam, bir kam dunyoda farishta ekansiz, ona. Uyga qaytgim kelar goh, lekin hali vaqtliroq. Tuproq o'par oyog'ingiz, tuproq mandan baxtliroq. Rossiyada yoshlik davri o'tgan bilar. Bir xonada 15 kishi yotgan bilar. Ish yo'g'ida xalturalar tergan bilar. Oson emas musofirga, oson emas. Rossiyada yoshlik davri o'tgan bilar. Bir xonada 15 kishi yotgan bilar. Ona vatan tuprog'ini quchgan bilar. Oson emas musofirga, oson emas. Inson boshiga har kun minglab balo kelarkan. Ona, sizni duoyingizdan ortga qaytib ketarkan. Sizni duoyingiz panoh, sizdan duo olmaslik gunoh. Iloyim o'z panohida sizni asrasin Alloh. Ota, sizga katta rahmat, hech kimdan kam qilmadingiz. Kamchiligimizni to'ldirdingiz, pulni sanab bermadingiz. Puldan qiynalganimizda bildirmasdan yig'ladingiz. Bizani katta qilguncha ne azoblarni ko'rmadingiz. Oq tushibdi sochingizga, ona, qarib qoldingizmi? Yig'laganimda yig'lardingiz, kulganimda kuldingizmi? Kirmay qo'ydingiz tushlarimga yoki xafa bo'ldingizmi? Bugun siz ham sog'inchdan ko'zingizga yosh oldingizmi? Ko'zlaringizni yoshlamang, man yuribman soppa sog', ko'nglingizni ham g'ashlamang, sabr belimga belbog'. Bugun sovuq ko'chalarda ishlayapman ko'nglimchoq, ko'zmunchoqlar kerak emas, Alloh menga ko'zmunchoq. Qaranglar, hecham tugamas ekan bu dunyodagi ishlar. Otam.